Janubiy Chao, Shimoliy Yan. Markaziy tekisliklarda Janubiy Chao va Shimoliy Yan saltanati o'rtasida uzoq yillar qonli urushlar davom etib, o'rtada ikki xalq xonimonidan ayrilayozdi. Jang ayovsiz yakunlandi va nihoyat ikki saltanat o'rtasida tinchlik sulhi tuzildi. Biroq tinchlik davri atigi 10 yil davom etdi. Shimoliy Yanda yangi qirol taxtga o'tirib, Shimoliy Yan qo'shinlari Janubiy Chaoga ko'z tikishda davom etdi. Markaziy tekisliklar yana beomon urush girdobiga tortildi. Shimoliy Yan elchilari o'z hadiyalarini tortiq etmoqda. Hazrat oliylar, sizga abadiy sog'liq, farovonlik va cheksiz baxt tilayman. Shimoliy Yanda yangi qirol taxtga o'tirishi bilan uning qotillari Hazrat oliylariga suiqasd qilish uchun Linyan saroyiga kelyapti. Bu bilan urush e'lon qilishdi. Shu bois yana jang musobaqasi o'tkazish borasida maslahat berishga jur'at etaman Hazrat oliylari. Buyuk sarkardani tanlash endi qoldirilishi mumkin emas. Shuning uchun ushbu musobaqani o'zim uyushtirsam. Bu sizning fikringiz bo'lgani bois, o'tkazishni ham o'zingizga topshiraman, buyuk ustoz. Amringiz bosh ustiga Hazrat oliylari. Kun ichida xabarchi burgutlar 8 sulola hududiga yetib boradi va Qaqmus shahrida yangi jang musobaqasiga to'planish kerakligini barcha jangchilarga xabar qiladi. Tomonlama dunyo. Bugün başka su yok. Ertege ertaroq kelinglar. Yana suv o'g'irlayapsanmi? Qochma! To'xta! Yaramas! To'xta! To'xta!
yaramaz. Bo'ldi, yugurishni bas qil. Qo'shma deyapman, to'xta. Kimga aytyapman, to'xta. Yo'ldan qochinglar. Yaqinlashmanglar. Yaramaz. Buzoqni yugurgani somonxonagacha ekan. Meni pastga tushiringlar. Ustoz! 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 Qaqnuq shahridan hukmdor farmoni keldi. Jangovar musobaqalar davom etadi. Tamoyil bo'yicha har bir sulolidan 3ta jangchi tanlab olinishi shart. Xabarchi burgut kelgan kundan boshlab oy to'lgunicha ishtirokchilar o'z sulolasining ramzi bilan Qaqnuq shahrida to'planishadi. Tamoyilga zid har qanday harakat sulolaviy jinoyat hisoblanadi. Sulolaviy jinoyat? Demak, hamma aytib turadimi? Ko'ngilli jangchilar bormi? Men. Men boraman. Men boraman. Meni qo'yib yuboringlar. Men boraman. Shovqin solmang. Sinzu, uni qo'yib yubor. Tur, takasaltang. Ustoz! Dongelon, nega yana ahmoqlik qilyapsan? Unaqa emas. Janubiy Chaoning buyuk sarkardasiga aylanganimdan keyin Singlan sulolasi bayrog'ini yosh hukmdor qasrini tomiga o'rnataman. Ko'ramiz. O'shanda kimdir meni yaramas deb chaqirishga jur'at etarmikan? Yaramas. Safsatabozlikni bas qil. Agar men jang musobaqasiga borsam, buni buyuk sarkarda bo'lishdan tashqari yana qandaydir afzalliklari bormi? Ushbu jang musobaqasi buyuk ustoz Guan tomonidan shaxsan o'tkaziladi. G'olib jangchi hukmdorning samoviy ibodat marosimida qatnashishi mumkin. Keyin har qanday tilagi bajo keltiriladi. Men boraman. Men ham boraman. Hatto qochoqni ham g'ayrati jo'shib ketdi. Janjallashmang. Yaxshi. Uchovingiz hozirlik ko'ring. Lanping. Seni dunyoga keltirish arafasida onang chegaradan qochib kelgan. U qattiq yaralangandi. Sen tug'ilgach hayotdan ko'z yumib, senga shu singan taroqnigina meros qoldirgan. Ustoz, farzandimning otasi. Unga Don Elon deb ism qo'ygan. O'g'limni sizga qoldiraman. Otasi kim? Bu gal Singyuan qishlog'ida nafaqat musobaqada qatnashish uchun ketyapman. Balki kelib chiqishim haqida ham bilib olishim mumkin. Javobni o'zing topishing kerak bo'ladi. 10 yil oldin jang maydonidan qaytib kelgan payting o'lim yoqasida eding, ammo mo'jiza tufayli omon qolding. Endi bu naysa o'z egasiga qaytarilishi kerak.
شو نیزاسی. رحمت استاد. Sen Yuan qishlog'i, Chen Ziao sahrosi. Yaramas, senga bitta xush xabarim bor. Afsonaga ko'ra Qaqinus shahrida sehrli o'rmon bor emish. U yerga borib o'tmishda bo'lgan hamma narsani bilib olsang bo'lar ekan. U hatto senga otang kimligini ham aytib berishi mumkin. Keyin otang qanday qilib tanishganigacha bilib olasan. Lekin avval u yerga yetib olish kerak. Bu esa oson emas. Joyingdan qimirlama. Bu shundaki o'sha sehrli o'rmon aynan qayerda? Hoy! Sinzu. U o'ldimi? O'zing nima deb o'ylaysan? Unda jasadini topishimiz kerak emasmi? Oliy sayohat uchun quvvatni tejash kerak. Agar to'linoygacha Qaqnus shahriga bora olmasak, butun Tsingyuan sulolasini birga ko'mishing kerak bo'ladi. Axir u safdoshimiz edi. Hozir men yangi safdosh topish haqida ko'proq qayg'uryapman. Mazali ekan. Nima? Nega bo'kib ovqatlanyapsan? Kimdir hujum qilsa, umuman qocha olmaysan unda. O'zi ham rosa. Sen Yuan sulolasiga qaytganingdan beri hamma seni qochoq deydi. Isming nima o'zi? Chuqamidanmisan? Tushunmayapman. Tsingyuan sulolasida hech kim seni hurmat qilmaydi. Ammo sen baribir ular uchun kurashmoqchisan. Demak, bundan chiqdi sen... Buni ular uchun qilmayapman. Men buni shu singan nayzaning sobiq egasi uchun qilyapman. O'sha paytda biz shimoliy Yan qo'shini bilan beomon jang qilgan edik. Janubiy Chao qo'shinini boshqargan sarkarda meni akam Chu Cheng edi. O'sha payt men bor yo'q 16 yoshda edim. Aynan shu yerda biz Chu qo'shini shimoliy Yan qo'shinini parchalab tashladik. Ular orqaga chekindi. Akam Chu Cheng shimoliy Yan sarkardasini qo'lga olgan. Ammo oxir-oqibat o'sha jangda omon qolgan yagona odam men bo'ldim.
Shimoliy yan shunchalar kuchli bo'lishini kutmagandim. Ular butun Chu qo'shinni yo'q qilishganmi? Chu qo'shinini yaqson qilgan Shimoliy yan emas. Bu Janubiy Chaoning buyuk ustozi edi. Chu Cheng, madad kuchlari qani? Madad kuchlari qayerda? Büyük ustaz Guan anchadan beri Chu qo'shinidan qo'rqardi. Shu yerda o'lib ketishimizni xohlayapti. Bizga hech qanday madad kuchi jo'natmaydi. Chu Hun, tirik qol. Tirik qolishing kerak. Chu Cheng, tirik qolishing kerak. Büyük ustoz Guan. Salom elchi. Shimoliy yan sizni Janubiy Chaoni buyuk ustoziga aylantirganidan beri ko'p yillar o'tdi. Ammo siz hech narsa qilmadingiz. O'z burchingizni unutgan bo'lsangiz kerak. Yo umrbod shu yerda ularning ustozi sifatida qolishni rejalashtiryapsiz. O'tgan yillar davomida Janubiy Chaoni bir zarbada ag'darishimiz uchun qulay imkoniyat kutgan edim. Ammo hazrati oliylari bundan ortiq kuta olmaydi. Endi sabrini yo'qotdi. Menga bir oy kifoya. Va Janubiy Chao mening qo'llarim ostida bo'ladi. Agar reja chippakka chiqsa, hazrati oliylarga nima deyishi mumkin? Ularni Lingyang saroyiga qamash shu musobaqa o'tkazish shartmi? Hazrati oliylarga bunday safsatalaringiz yoqmi? Hazrati oliylari, musobaqa yakunida Janubiy Chao hukmdorini oilasi bilan Lingyang saroyiga qamab qo'ysak, Janubiy Chao albatta yakson bo'ladi. Aynan nima haqida gap ketyapti? Yuguramizmi? Otda poyga o'ynaymizmi? Hoy! Yo qo'lda mushlashamizmi? Hoy! Sulolamiz ramzini qaytar! Kerak bo'lsa kelib o'zing ol. Bir kalta kesak sulolasidan. Bu qiz kim? Ketdik. Qiziq hujam bo'lma. Qochdik. Yugur. Thank you.
Şaşmay dur. Yaramaz. Yaramaz. Yelong. Yelong. Don Yelong. Meni nima deb chaqirding? Ustozdan keyin meni ismim bilan birinchi bo'lib sen chaqirding. U kim? Ana u yerda turgandi. Men Jia Luman, Kaltakesak sulolasining boshlig'i. Qutqarganingiz uchun rahmat. Bu minnatdorchilik o'rnida. Aytgancha, Jialu, sehrli o'rmon haqida eshitganmisiz? Bu shunchaki cho'pchak. Ha, unda mayli. Yigitcha, qahni usta ko'rishguncha. Hoy! Qochoq, shoshma! Qochoq, meni kutib tur. Meni ismim Chuxun. Mayli, tushundim. Endi otga chiqsam bo'ladimi? Oyoqlaring baxvatmasmi? Otga minishing shart emas. Hoy! Hoy! Bunaqa hazillashma. Hali uzoq yuramiz. Mingashtirib ol. Meni yap yangi oyoq kiyimim bor. Bir poyini beraymi? Xo'p, mayli, ikkala poyini ham beraman. Qatnus shahri. Ajdodlar shamshiri. Ey! Jangchilar, bir ko'z tashlang. Oh, qoyil. Ollaring. Menga ber, menga, menga. Menga ber. Qalqnus saroyi. Janob, haqiqatan ham sehrli o'rmon haqida bilmaysizmi? Ey xudo, axir sizga aytgandim-ku. Bu shunchaki mish-mish. Hech kim qayerdaligini bilmaydi. Agar sen bo'lmaganingda allaqachon kelgan bo'larding. Nima deding? Yana qaytarchi. Jonga tegding. Qalqnus saroyi. İyi.
Ana uç yolda biz uçuratken kız yemez mi? Tezrak avukatlar. Ne mi? Keyin to'yib ichamiz. Janob, menga to'yimlar g'ibir orta taom bering. Qornim juda ham och. Xo'p bo'ladi. Ikkita ot, uchta yarador, yana sulolamiz ramzi. Xo'sh, qanday hisob-kitob qilamiz? Sen aralashma. Buyuk sarkardaga aylanganimda hammasini qaytaraman. Ungacha omon qolaman deb o'ylayapsanmi? O'zing meni yenga olasanmi? Senga sulolang ramzi kerak. Meni yenga olasanmi? Ehtirom, buyuk ustoz tashrif buyurdi. Hozir seni. Tiz cho'k. Tiz cho'k. Janubiy Jaoning 8 sulolasidan bo'lgan barcha jangchilar yig'inida oxirgi marta ishtirok etganimga ham 10 yil bo'ldi. Jangchilar, omon bo'ling. Faqat bir narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Hamonki keldinglarmi? Endi orqaga yo'l yo'q. Ruxsatsiz ketib qolganlar sulolaviy jinoyatda ayblanadi. Shuni yodda tuting. Jangchilar, ertaga tush paytida maydonda ko'rishguncha. Büyük ustoz Guan'ni bir dunyo soqchisi bor. Uni o'ldira olarmiding? Ichkariga kirsam yoniga yaqinlashishga imkon paydo bo'ladi. Agar bunga aralashib qolishdan qo'rqsang, meni hoziroq sotishing mumkin. Chuhun, axir seni do'stingman. Men do'stimni sotmayman. Meni do'stlarim yo'q. Menga do'st kerak emas. Faqat shuni bilamanki, kim Büyük ustoz Guan'ni o'ldirishimga xalaqit bersa, o'sha meni dushmanimga aylanadi. Voy, seni dushmaningga ham aylanishni xohlamayman. Qishloqda hamma seni yaramas deb chaqiradi. Lekin nima uchun har kuni xursand yashaysan? Bir kun tushimda oyim menga buyuk jangchi bo'lishimni aytdi. Ularga o'xshab pastkash bo'lma dedi. Unda bugun kechasi onangdan so'rab ko'rchi, ertaga o'zimizga yangi safdosh topa olarmikanmiz. Oyim har kechki tushimga kirmaydi. Ammo shuni aytib qo'yay. U bizni doim qo'llab turadi. Ertaga kimnidir topolmasak, keyin bizni musobaqaga qo'shishmasa nima bo'ladi? U holda jonimizni qutqarish payiga tushamiz. Qani do'stlar, tezroq kelib ko'ringlar. Meni shimoliy yandan keltirilgan ikkita qulim bor. Ulardan faqat bittasi omon qolishi mumkin. Bugun o'sha omon qolganini qo'li ochiq xaridorga bajonidil sotib yuboraman.
Dikkat bilen tomosha qiling. Tur, bo'l. Ana, boshladik. Men yaxshi keta qolay. Nima bu yo'q sarkarda bo'lgin kelmayapti? Bir kuni qo'shinni jangga olib kirganingda hammasi bundan ham shaqqasizroq bo'ldi. Agar biz Shimol Yangga qarshi jangda yutqazsak, sen ham shu qafasdagi jangchilardan biriga aylanasan. Bugungi g'olibimiz Binu. Ajoyib! Barakalla! Barakalla! Keling, Shimoliy Yandan olib kelingan shunday qulga kim egalik qilmoqchi? Xotirjam bo'ling, qulni o'zi qo'pol ko'rinsa ham, uyingizni kichiklardan yaxshi qo'riqlaydi. Bunaqasi kam topiladi. O'n yildan beri biron marta urush bo'lmadi. Menda bunaqa qullar oz qolgan. Qaranglar, Shimoliy Yandan kelgan haqiqiy qul har qanday yumushni miq etmay bajaradi. Pulingizga kuymaysiz, hech narsa yo'qotmaysiz. O'ylab o'tirmay sotib oling. Shunday imkoniyatni qo'ldan chiqarsangiz, albatta afsuslanasiz. Ketdik. Talabgorlar bormi? Ha. Qo'lini ko'targan janob. Endi u sizniki. Bu jangchini dedi yaxshi ekan. Bu yoqqa keling. Qani yur. Bo'l. Dedingiz yaxshi ekan yigitcha. O'zingni yaxshi tut. Tek tur. Juda zo'r jangchi ekan. U Shimoliy Yandi. Unda nega qo'lingni ko'tarding? Men qo'limni kimdir? Nima? Boshqasini yollashga pulimiz yetmaydi. Endi nima qilamiz? Xavotir olmang. Menga pul kerak emas. Nima? Men boraman. Aha. O'sha sen eding. Sulola ramzini o'g'irlagan o'g'ri qiz. Uni o'g'irlamadim. Shunchaki qarz oldim. Musobaqada faqat sulola ramzi bo'lsa ishtirok etishim mumkin. Sizlarning savdoshingiz yo'q bo'lsa unda meni oling. Ilgari musobaqada qatnashganmisan? Yo'q. Qizaloq, bor, o'ynagan o'zing uchun boshqa odam top. Faqat sizlar bilan o'ynamoqchiman. Hoy. Aqli yoshda emas, boshda deb aytishadi. Bu senga. Menga ko'p narsa kerak emas. Yotishga joy, yeyishga ovqat bo'lsa bas. Hoy, hoy. Nima? Men roziman. Men ham roziman. Ikkitaga bir. Thank you.
Rostdan büyük sarkarda bo'lishni xohlaysanmi? Meni ham nomim jangchilar musobaqasida o'zini ko'rsatgan qahramonlar sol nomasida mangu muhrlanib qolishni istayman. Isming nima o'zi? Ismim yo'q, faqat Singang sulolasidanligimni bilaman. Singang xonimman. Chuhun, Don Yelon, Singang xonim. Ajoyib. Yelon, ketdik. Hayya. Meni o'ldirmoqchimisan? Otam shu naysada o'ldirilgan. Bu naysa, bu so'z. Ularni hech qachon unutmayman. Chu qo'shni 10 yil oldin otamni qanday o'ldirgani esingdami? Ota! Ota! Yaqinlashma. Shu nayzaning egasi bilan uchrashdim. Buyuk ustoz Guanni o'ldirganimdan keyin o'zim boshimni tutib beraman senga. U holda tirik qolganing yaxshi. Necha kun oldin Shimoliy Yan hukmdorimizga suiqasd uyushtirish uchun odamlarini yubordi. Bu Janubiy Chao uchun chinakam fitna. Saltanatlar o'rtasida urush bo'lishi muqarrar. Ammo bugun bizni jangchilarimiz orasida kimdir o'z sulolasining sharafini himoya qiladi. Ular Shimoliy Yan xalqining qoni bilan hukmdorimiz bayrog'ini sharaflaydilar. Birlashish yo'lida musobaqani boshlaymiz. Ushbu jang musobaqasi avvalgilaridan farq qiladi. Birinchi bosqichda buyuk ustoz o'tirgan yig'in joyiga birinchi yetib kelgan 3ta sulola keyingi bosqichga o'tishi mumkin. Belga xalqa taqilsin. Nega bizni bog'lashyapti? Ular nima qilishyapti? Hech qachon bunaqa bellashuvni ko'rmaganman. Juda qaltis bu. Hushyor bo'ling. Nima bu? Qo'rqma.
O'zim senga ko'z quloq bo'laman. Bor, avval o'zingni o'yla. Tayyorlaninglar. Diqqat! Şakelini o'zgartiring. Juhun, biz hozir orqadamiz. Qani ketdik. Chorin Zixuan sulolasi. Uni qutqar. Bog'lab qo'ydim. Ketdik. Yana shunaqa ahmoqlik qilsang, o'zingni tashlab yuboraman. İkinci oran, Sin Yuan sulolasi. Hoziroq o'rningdan tur. Tur. Hoziroq tur dedim. O'zingdan ko'r. Tasishimiz mumkin emas. Qilish. Uchinchi o'rin, Lochin sulolasi.
Omadsiz. Nima qilishni xohlayotganingni bilaman, lekin Tsingang aybsiz. Janob Wen, g'alaba uchun nima qilganingizni ko'rdim. Bu tahsinga loyiq. Buyuk ustoz Guanni o'ldirganimdan keyin o'zim boshimni tutib beraman senga. Men ham hayajondaman, lekin juda charchadim. Shunchaki ozroq tamaddi qilib olmoqchiman. Xursandchilik ko'z yoshlari, buni tushunaman. Bu sarkarda Chuchingning nayzasimi? Ha. U meni akam edi. Demak, sen Chu qo'shinining avlodisan. Kichkinaligimda siz haqingizda ko'p afsona eshitganman. Chuhun, ol. Ol. Yaxshi, shunday davom etinglar. Bu senga. Qaytarib ber. Qizlar tarog'ini nima qilasan? Qaytarib ber. Mahbubangning tarog'imi bu? O'zimga qaytar. Yo'q, yo'q, bermayman. Qaytarib ber. Bermayman. Buni keyin qaytarib beraman. Hozir musobaqani o'yla. Undan boshqa hamma narsani so'rashing mumkin. Lekin bu onamdan qolgan yagona meros. Senga yoqib qolgan bo'lsa, boshqasini olib beraman. Har holda onang senga nimadir qoldirgan. Men onam hatto ism ham qo'ymagan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sehrli o'rmonga borganimizda bor haqiqatni bilib olishing mumkin. Men o'tmish bilan ishim yo'q. Faqat kelajak haqida qayg'uraman. Unga juda yaqin eding. Nega o'ldirmading? Uni o'ldiraman. Lekin hozir emas. Faqat kuching bo'lsagina qasos olishing mumkin. Ovqatlan. Thank you.
bu yerde kalalmayız, gittik. Demek çok hoşunun yok kılınışı büyük ustoz Guan bilen bağlıq. Onda bugünkü baskışlarını ortadayım. Yana kim kan buluşu mümkün? Büyük ustoz Guan sulalalar ortasında nifak barlığını korsatmakçı. Bu ise vuruş boşta için tayyar bakanı. Ondan aval ise beni yok kılmakçı. Bugün şehrin arası sulalası canını boy verdi. Şunu için onlarını öldürüşadı. Don Yılgın, sen gangını ozun bilen olup gel. Yok, sen bilen boraman. Men ham. Nima qilyapsan? Uchovimiz maydonda turib, bir-birimizga temir zanjir bilan bog'langan paytimizdan boshlab, taqdirimiz ham bog'langan. To'g'ri. Umuman olganda Chuxun, agar musobaqada yuta olsak, sen buyuk sarkardaga aylanasan. Keyin hukmdor oldida buyuk ustoz Guanga qarshi guvohlik berish imkoniga ega bo'lasan. O'shanda Chu qo'shini uchun qasos olishing mumkin. Oyinga ayt, musobaqada yutishimiz uchun bizni qo'llab tursin. Ishonaman, niyatimizga yetamiz. Bundan buyon har bir lahzani so'nggi jangdek qabul qilamiz. Mana ko'rasan. To'g'ri. Elon, qornim ochdi. Unda hoziroq biror yegulik olib kelaman. Ko'proq bo'lsin. Xo'p. Kechasi bu yoningda qolmagani ma'qul. Nega uyga ketmading? Qayerga ketaman? Shimoliy yanga. To'g'ri, sen endi ozodsan. Ilgari buni ichib ko'rmaganman. Senga yoqishi aniq. Nima uchun Chuxun bilan senlar buni yaxshi ko'rasizlar? Biram bemaz ekan. Lekin kayfiyatni ko'taradi. Yigitcha. Ha? Qay maqsadda yashayapsan? Ochig'i bilmayman, chunki hatto kimligimni ham bilmayman. Lekin har doim nimadir qilishim kerakligini his qilaman. Nima? Begunoh odamlar o'lmasin deyman. Seningcha kim aybsiz? Sen ham Chuxun ham aybdor emassizlar.
İkinci baskıç. Topşırıq canavarlar şahını tuxumunu alıp gelişten ibaret. Canavarlar şahını tuxumunu alıp gelgen birinci sülale qalib sənələdi. Onlar yetib geldi. Bizəm şaşılışımız kerek. Hayvonlar shoxini mi? Yo'lbars mi yoshir mi? Hayvonlar shoxi Janubiy Chao urush uchun katta qilgan mahluq. Juda ham yirtqich va qonxo'r ekan. Urushlarda shafqatsiz bo'lib ko'rinishi uchun bosh suyagiga o'tkir nayzalar bilan dublga yopishtirilgan. Urushdan keyin shu yerga tashlab ketishgan. Unda hayvonlar shoxi juda ayanchli bo'lsa kerak. Agar unga tush kelib qolsang, o'zing ayanchli holga tushasan. Hushyor bo'linglar. Toki shu yerda ekanmiz, jonivorlar shoxini tuxumisiz hech birimiz bu yerdan chiqmaymiz. Qani ketdik. Undan uzoqroq turing. Bu gul zaharli. Unga tegmang. Bu yoqqa. Suv. Chuxun, gul haqida bilar ekansan, unda ziddi zahar haqida ham bilishing kerak, to'g'rimi? Uni bir marta ko'rganman. Moxga o'xshagan narsa. Qorong'i g'orlarda o'sadi. O'zi to'q sariq rangda bo'ladi. Zahar bor joyda shifo ham bo'lar ekan. Shuning uchun ziddi zahar ham shu g'orda bo'lish kerak. Chuxun, bu yerda o'lib ketishingga yo'l qo'ymayman. Ketishimizni kutgin. Ketdik. Ketdik. Xo'p. Ustoz, qarang. Bug'ordan nur yog'ilyapti. Tekshirib ko'ramiz. Ustoz. Thank you.
Singa, tezroq tuxumni menga ber. Mahkam ushla. Qara, boshidagi o'sha sariq moq emasmi? Zitti zahar. Bo'linamiz. Buni chalqitib turaman. Ishga kirishamiz. Hayvonlar shohi kelyapti. Nima qilyapsan, Elok? Hayvonlar shohi shu atrofda bo'lsa kerak. U yoqda tiqilib qoldi. O'lib ketishi ham mumkin. Meni kutib turinglar. Kel, senga yordam beraman. Hozirroq sabr qil, hayvonlar shohi. Yo'q, men Elonga yordam berishim kerak. Menga hayvonlar shohi tuxumini ber. Seni tushundim. Sen faqat o'z bolangni himoya qilmoqchisan. Men Don Yilon. Singyuan sulolasi nomidan so'z beraman. Musobaqadan keyin g'alaba qozonsak yoki yutqasak ham, albatta tuxumini qaytarib beraman. İltimos, menga ishon. Thank you.
ki u xun. Hammasiga men aybdorman. Qo'y siqilma. Meni jonim qattiq. Necha martalab o'lim bilan yuzma-yuz keldim. O'zing irodali qiz emasmisan? Nega yig'layapsan? Nima bo'ldi? Meni ham ko'zim yoshlanib ketdi. Mag'lub bo'lgan sulolalar. Shunday qilib, Sing Yuan sulolasining 3 nafar jangchisi g'olib bo'ldi. Tabriklaymiz. Afsuski, Janubiy Chaoning buyuk sargardasi unvoni faqat bir kishiga nasib etadi. Endi raqiblar yo'q. Kimga qarshi jang qilamiz? Raqibingiz yoningizda turibdi. Uchovingizdan tirik qolgan bittangizgina Janubiy Chaoning buyuk sarkardasiga aylanishingiz mumkin. Biz taslim bo'lamiz. Chuhun oramizda eng mohiri. Uni tayinlashingiz mumkin. To'g'ri, biz baribir Chuhunni yenga olmaymiz. Menimcha gapimni tushunmadingiz. Bu yerga fikringizni bilish uchun kelmadim. Faqat musobaqa qoidalarini aytyapman. Uchovingizdan faqat so'nggi omon qolgan odam Janubiy Chaoning buyuk sarkardasiga aylanadi. So'nggi bosqich natijasini sabrsizlik bilan kutaman. Agar sizlar bo'lmasangiz, hayvonlar shohi vodiysida o'lib ketardim. Allaqachon murdaga aylanardim. Yana bir marta o'lishga qarshi emasman. Ammo maqsadimizga erish uchun faqat bittamiz omon qolamiz. Aslida bir-biringizni o'ldirishingiz shart emas. Sizni oldindan ko'rganman. Anchadan beri bizni kuzatib kelyapsiz, to'g'rimi? Siz kimsiz? Men otangning eski do'stiman. Sizlarni barcha jumboqlaringizni hal bo'ladigan joyga olib boraman. Qayerga? Sehrli o'rmonga. Tirik qol. Tirik qolishing kerak. Tirik qolishing kerak. Chucheng. Ahvoling yaxshimi? Elon, o'g'lim, markaziy tekislikda tinchlik o'rnatish uchun javobgarlikni o'z zimmangga olasan. Nima? Sen otang Shimoliy Yanning sobiq hukmdori edi. Seni butun safar davomida kuzatib keldim. Xuddi otang kabi. Sen ham rahimdil va boshqalarga mehribonsan. Uning merosini qabul qilib olishga haqlisan. Menimcha adashyapsiz. Men Shimoliy Yandan emasman. Bunga ishonish o'zingga bog'liq. Ammo sen Shimoliy Yan ahlining ramziga egasan. Safsata! Chap qo'lingni qon bilan sila. Bu so'zlarim rostligini isbotlaydi. Buni men qilishimni xohlayapsanmi? Chuhun, uni majbur qilma.
Shimoliy Yan ramzini ko'rganman. Hech buni qilmasdi. Sen ko'rgan ramz Shimoliy Yandagi oddiy xalq ramzi edi. Ular saltanatga sodiqligini namoyish etish uchun chap qo'llariga ramz tushiradi. Seni ramzing tillarang ekanligi bois, seni tomirlaringda Shimoliy Yan hukmdorining qoni oqyapti. Bu saltanat timsoli. Seni qismating shu. Shuni anglab yetishing kerak. Meni Shimoliy Yan odamlari bilan hech qanday aloqam bo'lmaydi. Chuhun! Chuhun! Ketma, Chuhun! Ketma! Sen ketib qola olmaysan, Chuhun! Chuhun! O'zingni ko'rsatmoqchi edingmi? Bunga allaqachon erishding. Endi men ham qilishim kerak bo'lgan ishni qilaman. Bu yerlardan ket. Menga daxmaza bo'lishni bas qil. Har doim musobaqada qatnashsam, o'zimni baxtli his qilaman deb o'ylardim. Lekin adashibman. Sen bilan Ilonni uchratganim men uchun katta baxt ekan. Urush davrida dunyoni o'zgartiradigan va tarixni qayta yozadigan insonlar bo'ladi. Hozir o'sha odam sensan. Agar buyuk ustoz Guaning rejasi amalga oshsa, Janubiy Jaoning boshiga falokat yog'iladi. Unda nima qilasan? Tezroq Shimoliy Yanga qaytib borib, otangni sodiq odamlari bilan taxtni qaytarib ol. Shundagina qonli urushni to'xtata olasan. Ertaga Chuhun bilan Tsingan maydonda o'lim uchun jang qiladi. Aqalli yaqinlarim bilan vatanimni himoya qila olmasam, qanday qilib butun dunyoda tinchlik o'rnataman? Nega bu yerdasan? Vidolashgani keldim. Meni sotib olgan kuningdayoq menga erkinlik berding. Lekin saroyni tark etganimdan so'ng o'zim sezmagan holda quldor do'koniga qaytib, yana qafasga kirib oldim. Bilasanmi nima uchun? Chunki men qafas emas, nafratim qulga aylantirgandi. Shu qafasdan chiqa olmasam umrbod qul bo'lib qolib ketaman deb o'yladim. Aslida esa Tingang buni qo'limga qo'yganda yo'q. Hammasini anglab yetgandim. Endi barcha erkin insonlardek emin erkin yashashni xohlayman. O'zingni ehtiyot qil. Tsingan. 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 Qizaloq, nega yig'layapsan? Qani aytchi, seni kim xafa qildi? Hammasiga siz aybdorsiz. Ah!
Tıngam! Men getirigi kerak. Tıngan. Korkma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men seni qutqaraman. Korkma. Chuxun, uni o'limiga sen sababchisan. Chuxun yolg'iz qoldi. Musobaqani qanday davom ettiramiz? Musobaqada jang qilish kerak deb kim aytdi? Uni xoinlikda ayblab, yosh hukmdor oldida qatl qiling. Hammasini rejalashtirganimizdek qiling. Isyonni boshlang. Keyin uyga qaytishimiz mumkinmi? Tıngan! İlon, büyük ustoz buyun Chuxunni asir oldi. Onu kutkar. İlon, karnım açıp gitti. Thank you.
Agar yetib qolsangiz, buyuk ustoz Guanning nayrangiga ko'chgan bo'lasiz. Mag'lub bo'lganlarning yuzlarini tamg'alab, buyuk ustoz Guan Janubiy Chaodagi 8 sulolani tarqatib yuborishni rejalashtirgan. Musobaqada o'z maqsadiga erishgach, Janubiy Chao halokatga yuz tutadi. Bularni menga hech qanday aloqasi yo'q edi. Bu haqda Hazrat Oliylariga xabar qil. Hazrat Oliylari menga ishonmaydi. Faqat sen tarqoq sulolalarni yana birlashtirishga chaqirsang, Guan rejasini yo'qqa chiqaramiz. Senchi. Sen gangni o'ldirishdi. Men endi Chuhunni qutqarishim kerak. Ustoz, siz uni xoin deb aytdingiz. Biror dalil isbot bormi? Hazrat Oliylari, uning ismi Chuhun. U musobaqa paytida Hazrat Oliylariga suiqasd qilishni rejalashtirgan. Buni Sher Narasi sulolasining jangchilari bilib qolgan. Shunga o'sha jangchilarni shafqatsizlarcha o'ldirgan. Hatto o'lim ham uning gunohini yuva olmaydi. Chuhun, buyuk ustoz aytgan gaplarga e'tirozingiz bormi? Nimalar bo'lyapti? Kim ekan o'zi? Hazrat Oliylari, bu xoinni hoziroq qatl qilishingizni iltimos qilaman. Xo'p, mayli. Shoshmang. Tsing Yuan sulolasidan Don Yilonning sizga muhim xabari bor. Mayli, gapirsin. Agar men shunchalik matonatli bo'lsam, Hazrat Oliylardan mukofot so'rayman. Nima xohlaysan? Mening sulolam azaldan hukmdorimiz saltanatiga sodiq qoldik. Oramizda shuncha xoin borligini ko'rmagandik. Iltimos, menga shu xoin bilan jang qilishga ruxsat bering. Uni o'zim o'ldirib, sulolamiz obro'sini yana tiklamoqchiman. Hazrat Oliylari, bu odam Hazrat Oliylariga hurmat ko'rsatmay, mutlaqo bema'ni gaplarni aytyapti. Soqchilar, uni qatl qiling. Hazrat Oliylari, men hozir musobaqada qatnashgan yagona g'olibman. Agar jang qilmasam, shu zahoti Janubiy Chaoning buyuk sarkardasiga aylanaman. U holda lavozimim bo'yicha buyuk ustoz bilan bir lavozimda bo'laman. G'irt bemanilik. Musobaqa qoidalarini o'zingiz ishlab chiqargansiz. Endi uni o'zingiz inkor qila olmaysiz. Jang!
to'xtang jangchilar. Janoblar, Hazrat Oliylar falokatga duch keldi. Ularni himoya qilish uchun tezroq poytaxtga qaytdik. Himoya qilamizmi? Yuzimdagi tamg'aga qara. Shunday tamg'a bilan saltanatni qutqarishga loyiq emasmiz. Ustoz Guan aslida Janubiy Jaoda yashirinib yurgan g'anim ayoqchisi. Yuzimizdagi tamg'a ham 8 sulolani tarqatib yuborish uchun tuzgan rejasini bir qismi. Yo'q, ketdik. Yaxshi, uyga qaytamiz. Uyga qaytasizmi? Saltanat qulash arafasida. Keyin uylarimiz qayerda bo'ladi? Men bu yerga sen bilan jang qilgani keldim. Unda behuda kelibsan. Unda Tsingangchi, u ham behuda oldimi? Biz qanday tug'ilishimizni hal qila olmaymiz. Lekin qanday o'lishni tanlashimiz mumkin. Endi barchaga o'xshab, emin erkin yashashni xohlayman. Sen bilan Ilonni uchratish eng katta baxtim ekan. Uchovimiz maydonda turib bir-birimizni temir zanjir bilan bog'lagan paytimizdan boshlab taqdirimiz ham birlashgan. Birga tirik qolamiz unda. Isyonni boshla. Shimoliy yan jangchilari hujumga. Qaqnis shahriga qaytamiz. Hukmdorni himoya qiling. Hazrat Oliylarni himoya qiling. Lingyan saroyiga qayting. Hazrat Oliylar, bu yerdan chiqa olmaymiz. Sen uchun Lingyan tuzog'ini qurishga naq 10 yil sarfladim. Bugun niyatimga yetaman. Guan, yaramas sotqin! Siz uchun o'lyapman. Hazrat Oliylari. Yo'q.
Nega qaytib kelding? Aslida o'rmonda yo'q. Menda qolishni so'rashingga umidvor edim. Endi tirik qolishing shart. Binu. Tolilara tushundim. Karılar, tam kulak çadı. Kutkarıylar!
Lochun sulolasi vakili Wen Tianyu hazrat oliylarini qutqarish uchun bu yerga keldi. Barcha sulola jangchilari yuksak sharaf bilan mardonavor jang qildi. Endi sizlarga mulk berib, 10 yil davomida hech qanday o'lpon to'lamaslikka imkon beraman. Rahmat hazrat oliylar. Sen Yuan sulolasidan Chi Hun. Sodiqliging uchun senga Janubiy Zhaoni buyuk sarkardasi unvonini beraman. Minnatdorman hazrat oliylar. Ammo men yana bir to'tinchim bor. Hazrat oliylar buni ro'yobga chiqara oladilar. Ayt. Singan juda sodiq jangchi edi. Iltimos, son sanoqsiz noma'lum qahramonlar ruhini shod etmoq uchun uni vafotidan keyin sharaflang. Albatta. Minnatdorman hazrat oliylar. Donelun ham ancha jasorat ko'rsatdi. Seni qanday tilaklaring bor? Men tuxumni qaytarish uchun hayvonlar shohi vodiysiga yana bir marta borishim kerak. Mayli. Minnatdorman hazrat oliylar. Singan xonim. Sen Yuan qishlog'iga qaytib borasanmi? Avval shimoliy yanga boraman. Yana ko'rishguncha. Ke, boshqa ko'rishmaylik. Agar shunday bo'lsa, oramizda aniq urush chiqadi. O'sha paytda men hali ham Don Yelong bo'laman. Men ham shunchaki Chuxun bo'laman. Film Zo'r TV telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Dublyajda artistlardan Ixtiyor Otajonov, Erkin Bozorov, Baxtiyor Yusupov, Nigina Anarboyeva, Feruza Mustayeva va Abdujabbor Fayziyevlar ishtirok etishdi. Ovoz rejissyori Asrorxo'ja Sadirdinov, tarjimon Hasanboy Teshaboyev, rejissyor Nuriddin Zakirov. E'tiboringiz uchun rahmat. You.